Bolajonim, unaqa ko'p ishlar qilmagin, maylimi? Senga maslahat beryapman-da. Ah, jin ursin. Mayli, mayli, bobojon, mayli. Mana men sizni tushundim. Mana to'xtang, mana nima qilsam shu meni to'xtatasizlar, menga gapirib o'tirishdan. Mana siz qarang. Sizga yordam beraman. Mana unaqa butilkalardan terib beraman. Mana sotsangiz sizga pul bo'ladi, bobojon. Mana hozir, mana meni 5 minut turing. Hozir. Mana bobojon, mana kelyapman. Bolajonim, sen hali tushunmaysan-da, yoshlik qilasan bu narsalarga. Yoshlar. O'zlaringcha zo'r ish qilaman deb o'ylaysizlar-da, lekin adashasizlar. A bo'ldi bobojon, menga motivatsiya kerak emas. Bo'pti, men ishlashim kerak. Qarang, daraxtlarimni oldim, bo'ldi. Endi uyga borib ishni qilishim kerak. Bobojon, iltimos, maylimi? Qo'yib yuboring meni. Mayli, bolajonim, kelib turgin, maylimi oldimga? Men senga maslahatlar berib turaman. Bo'ldi, gap yo'q, bobojon, sog' bo'ling. Aha, bo'pti, sog' bo'l sen ham. Mayli. Uf, jin ursin, avval nihoyat qutuldim. Yo'q, qochish kerak bu yoqdan. Tez. Qoch. Xudoga shukur, yo'q. Ah, jin ursin. Obunachilar, xullas barchaga salom. Sizlar bilan men Dritz Minecraft va yangi videoga xush kelibsizlar. Obunachilar, hozir mana bu yerda bilmayman, u yerda qanaqadir bobo ushlab oldi meni. O'zi ham 2 soat motivatsiya berdi do'stlar, menga tushunyapsizlar. Mana bu yerda daraxt kesib o'tiruvdim, o'zini o'zi kelib qoldida, bolam, u qilma, bu qilma, balo batar deb. Menga motivatsiya berib turuvdi. Bular nima narsa do'stlar? Стоп. Bilaman, siz hozir meni kanalimga obuna bo'lmasdan ko'ryapsiz. Mani maqsadim bo'lsa tezroq 1000 ta bo'lish. Siz mani maqsadimga erishishim uchun bittagina obuna tugmasini bosishingiz kifoya. Va ko'rayotgan videongizga like bosing va bu tezroq videolar chiqishiga sababchi bo'ladi. Iltimos, obuna bo'ling. Men tezroq 1000 ta bo'lishim kerak. G'alati. Yo'mayo sandiqlar. Yo'mayo do'stlar, men sandiqlarning ko'pligini ana u yer ochiq ekan, shu yerga borish kerak. Menimcha kimdir ochgan shekilli. Mana bu butilkalarni terib qo'ysa, mana u boboga borib berardim do'stlar, yana mazgimni tarmasligi uchun. Ah, mayli, hozir terib olayinchi, qani. Ah, bo'ldi, mayli. Qolgani kerak emas, ana u boboga borib beraman keyin. O'zi ham 2 soat do'stlar motivatsiya berdi, ichishib olganmi bilmayman. Yo'q, tushunmadim. Hoy, житель, hoy, житель lar. Trets, jin ursin, bularni qara, nima bu? Men bilmayman, hozir kelyapman. Men bu 2 soat oldin qishloqdan ketgan edim, daraxt chopgani qochishganman. Bu kimni qo'yi? Hoy, meni qo'yim, urma. Ha, mayli. Ha, men qaralaring, kim qurdi buni? Oy, yo'qmi? Житель lar, sizlar ichiga narsa solib qo'ydilaring, mana bunaqa qurol, mana bunaqa zombi, mutant, balo-battar narsalarni. Yo'q, qanaqasiga biz solib qo'yamiz, sen taymisan. Ah, bilmaymiz, bu o'zidan o'zi mana shu yerga kelib qolgan. Yo'q, o'zidan o'zi. Ha, yo'q, o'zi yo'qmi, mana buni. Oy, yo'qmi, buni bilaman nimaligini. Oy, uzr, житель, kechir meni. Mana buni o'ldirish kerak shunchaki. Ah, o'ldirdingmi? Da, o'ldirdim. Yo'q, nima balo, nima edi u? A, bilmayman, zombi bilmayman. Qanaqadir mana bu yerda yana tuxumlar bor. Shularni ham qo'yib ko'raymikan? Qo'yib ko'rchi, qani nima chiqar ekan. Menimcha mana bundan zombi mutant chiqsa kerak, lekin ehtiyot bo'lish kerak-da. Mana bu yerda yana boshqa narsalar bo'lishi mumkin. Ha, qo'ychi, jin ursin. Ah, mayli, qo'ymading. Mana, oy. Yo'qmi, nimagadir yo'qolib qoldi. Nimaga yo'qoladi? Boshqasini qo'yib ko'r. Ah, mayli, hozir. Mana, oy, yo'qmi, mana bu. Oh. Oh. Yo'q, mana shu maydagina ko'rib ber, shunday portladi. Jin ursin, rostdanmi? Ha, rostdan aldayotganim yo'q. Ah, jin ursin. Ha, bo'ldi, tamomman do'stlar, tamomman. Tamomman, bo'ldi. Всё. Qoch, itvatcha. Voy, hozir men o'laman. Ah, bo'ldi do'stlar, jin ursin va nihoyat o'lib ketishimga sal qoldi. Ifloslar, men sizlarga aytdim, mana bu yerda tekshiray, yana nimadirlar bor bo'lishi mumkin deb. Ah, biz qayerdan bilaylik bunaqa narsa chiqishini? Ha, sizlar o'zi har doim hech narsani bilmagansizlar. Bo'ldi, ko'tlaringni qisib turish, endi men boshqa narsalarni ham tekshirayda. O, yana narsa bor ekan, житель lar, buni qaranglar. Kim qo'yib ketdi bilmaysizlar mani? Qanda, aniq tiniq bilmaymiz kim qo'yganini. Yaxshi, tushunarli. Bu nima narsa deb o'ylaysizlar? Bu ha, menga narsa beryapti. Ha, bunaqa narsa beryapti. Ha, bu Lucky Blockka o'xshash narsa ekan-da. Da, bo'ldi, понятно, tushunarli. Bu nima narsa? Wow, житель lar, mana bu nima narsa? Jin ursin, nima bu rostdan ham? O, ishlatdim. Ha, ishlatdik. Portlab ketsa-chi hozir. Jin ursin, ahmoq, nima qilib qo'yding? Bilmayman, lekin aylanyapti. Yo'q, obunachilar. Житель lar, men qochdim. Men A, what? What the Shuning ichidan mana shu chiqdi. Ya'ni uroni yo'q, jin ursin. Qanaqasiga do'stlar, shuncha narsadan qanday qilib bu chiqishi mumkin? Yo'qmi? Ha, bunda yomon narsa chiqmas ekan. Bu ham Lucky Blockka o'xshash narsa ekan. Shuning uchun hammasini ochamiz. Житель lar sizlar bilan birgalikda. Mana. Hammasini mana. O. Ё-моё! O, what the? Qoch, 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 qoch. Qochini. Житель lar. Oy, oy, житель lar. Voy, voy. Voy. Voy, voy. Voy. Ay, yo'qolyaptimi? Ay, yo'qolyapti mana shular. Да, a, bo'ldi, yo'qoldi. A, bu qo'rqitadigan narsa ekan. Ё-моё, lekin rostdan ham cho'chib ketdimman. Shuni bilan shu ko'rdilaringmi? Nima chiqardi bu? O, mana bitta ichvacha kelyapti. Ke. Ana, a, bo'ldi, o'lib ketdi. Kelguncha o'lib ketdi. A, bundan qo'rqmasak ham bo'lar ekan. Obunachilar, unaqa nima edi? Wizardni chiqarsa qo'rqmasak ham bo'lar ekan, do'stlar. Bu wizard просто bizani qo'rqitish uchun ekan, obunachilar, tushunyapsizlarmi? Yaxshi, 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 tushunarli. Har xil emas. Ё-моё, what the fuck? Житель lar? Да, ё-моё, Dres, nima edi bu? Qanaqa ovoz chiqdi? Bilmayman, endi shu hayronman, qanaqadir degan ovoz chiqdi. Oh, ё-моё. Voy, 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 voy. Житель lar, bu yana nimasi? Bilmayman, Dres, qishloqni ko'tingga tiqding. Nimaga? Nimaga? Hozir yo'qolib ketsa kerak, yo to'xtasa. Ah, to'xtamayapti-ku, jinni. To'xtaydi, to'xtaydi. Hozir qisib turlaring 5 minut. Ha, to'xtamayapti rostdan ham. Ha, to'xtanglar, men mana bu nima edi? Sandiqlar buzilib ketmasdan qolganlarni ham ochib ko'ray. A, mana, mana уже a, buzilib ketibdi mana. Vau, mana, mana, do'stlar, ichidan qaranglar nimalar chiqqan. Minigun va mashinalar. Vau, obunachilar, mashina chiqibdi. Oo, Lamborghini. Yo'q, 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 to'xta. Lamborghini Urus. Lamborghini Ferrari edi. Nima edi bu? Ferrari bo'lsa kerak menimcha. Hozir portlataman borib, ishoninglar. Ha, mayli, qolganini ham ko'raylik, do'stlar. Tovuq, qandaysan? Так, otamiz hech balo chiqmadi. A, mana, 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 do'stlar, bizaga вообще zo'r narsa berdi. Mana qaranglar, do'stlar, hozir men mana bularni kiyib olsam, do'stlar, bo'ldi, всё. Endi menga qarshi hech balo teng kela olmaydi, do'stlar. Bo'ldi, всё. To'g'rimi? To'g'ri aytdimmi yo xatomi? Menimcha xato, do'stlar, чё-то hech balo bermadi. Uy, mana bu mashinani qaranglar. Oh, qani haydaymiz. Han. Han. Oh, Ferraridan yaxshiroq ekan, do'stlar. Ferrari Lamborghinimidi bilmadim. Portlataman hozir. Oh, portlamadi. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Xo'p, дальше ketamiz, do'stlar. Ah, uf. Qilib qolyapti, mayli, buni tashlab yuboramiz, do'stlar. Xo'p, mana bular ham bizga kerak emas. Bizga kerak emas narsalarni hammasini tashlab yuboramiz, do'stlar. Mana undan bitta yeb olsam, chaki bo'lmasa edi, do'stlar. Mana bular hammasi joyida turibdi. Demak, biz yana nima chiqarishimiz mumkin? Mototsiklmi, do'stlar? O, mototsikl, do'stlar. Yo'qmi? Mana buni qaranglar. Tashlab yubor buni. Mototsikl. O! O! O, do'stlar, mototsikl. Yo'q, wo, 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 qayrilishini. O! Do'stlar, o'tirib olganimga qaranglar. Qani ketdi u. Vau, zo'r ekan, do'stlar, qaranglar mototsikl. Van, bo'ldi, bo'ldi. Всё, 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 to'xta, to'xta, to'xta. To'xta, uka, to'xta. Mana buchi, a, mana bu yana qo'yilib ketdi. Mana buni bitta qo'yamiz, do'stlar, keyin mana bular kerak emas. Bo'ldi, всё. Mana buni ham qo'yib qo'yamiz bu yoqqa. Ha, bu yomon narsa ekan, do'stlar, buni qaranglar. O, tiqilib qolyapman. Hozir. Voy, voy, voy. Voy, nima qilib qo'ydim? Voy, qishloqqa nima qildim? Bang'illatamiz. Bang, i bang. O, narsa, o, mana bu yerda yana narsa chiqdi. Ё-моё. Yo'q, yo'q. Portlayapti. Portlayapti. Ё-моё, jin ursin, jin ursin, jin ursin, do'stlar. Ё-моё, nima qilyapti bu? Voy, voy, voy. Voy, voy. Voy, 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 Minecraft qotishini. Ey! Ё-моё, do'stlar. E, bu narsalar qurib tashlayapti, obunachilar. Dres, qishloqni yo'q. Ё-моё, ko'tingga tiqding qishloqni, Dres, jin ursin seni. Mer o'ldiradi bizni. E, merlarning nima qilmaydi, ish qilmaydi. Voy, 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 mana buni qaranglar. Voy, Minecraft qotishini, do'stlar. Minecraft qotib ketyapti. A, to'xta, to'xta, mana buni ber. Mana buni ber, bu nima? Mayli, bu o'ziga o'zi qurilib bir balo bo'laversin. A, bu bo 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 bo. Ha. Voy. Voy, voy, itvachcha, hali sen men bilan teng ko'r, teng kel boshimizni. Obunachilar, bu men bilan teng kelmoqchi. Давай, давай, qaytadan portlat. Portlat qaytadan. Mana bularingni-chi, mana bu bratishkalaringni mana. Bitta urib yo'q qo'yaman shu. Voy, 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 nima deyapti, voy? Voy, voy. Bam. Oh my god, ana. E, ukam senga emasda, просто tushunyapsan. Kallangni ber, kallasini oldim, do'stlar, qaranglar. Qani, tepaga chiqamiz. Yo, mana bu nima narsa? Kuygan, do'stlar, ha, anavini lazer kuydiribdi, do'stlar, yerlarni. Mana buni qaranglar. Minecraft qotyapti, lekin реально qotyapti, do'stlar. Minecraft реально qotyapti. Mayli, ничего. Demak, bizada, opa, mana qaranglar, mana bu nima edi? Mana shuni ishlatib ko'raylikchi bitta, mana buni ham. Ma. Qani, qani kel. Kel, kel. Bam. To'xta. Bam. Voy, voy, voy. To'xta. O, portladi. Qoch. Bor, boshqa joyda portladi. Bor, qol. Flos. Uch, uch, uch. Tushmadi. O, mana bu. Oh my God, mana buni qaranglar. Nima balo bo'lib ketgan? Yo'q, qoch. Qoch, ko'cha qoch. Day, mana bu yerda portlatamiz, do'stlar. Mana bu bizani qanaqadir dushmanimizni bazasi bo'ladi. Kelinglar, mana shuni portlatamiz, do'stlar. Давай. Portlatamiz, qani. Bom, ketdi, bitta joyi portladi, do'stlar. Ha, bu yer zombilar bazasi ekan, do'stlar. Mana qaranglar, turli zombilar bor bu yerda. Bam, bam, aha, yana bitta. Yana bitta portlatish kerak. Hozir Chinursin, ana u yerga borsang-chi, yo'q, bormadi. Mana do'stlar, anaqamiz ketib qolmaganicha, ketib qolmasidan oldin portlatib yuborish kerak. Yo'q, uchib ketdim. To'xta, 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 qayerga, qayerga, qayerga ketyapsan? Hozir bu narsa shuni uchib boraylik mana bu yoqqa. И всё. Yana portlat. Ey. Voy, tush yerga. Mana buni qaranglar. Voy, voy, voy. Voy, ketib qoldim. Voy jinni. Voy, ketib qoldim, do'stlar. O, qo'lni qaranglar, qo'lni. Pastga tush. Pastga. Tak, video necha minut bo'ldi? Obuna 12 minut bo'libdi. Chotga endi videoni to'xtatsak ham bo'ladi, do'stlar. Hop, voy, bu mana как раз uchib ketibman u boshqa joylarga. Mana qaranglar. Xullas, obunachilar, videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, sizlarga kattakon rahmat. Sizlar bilan Trits Minecraft bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr, obunachilar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Meni personajim qani, jin ursin, ko'rinmayapti o'zimga. Voy. Voy, ko'rin. Voy, voy, a, mana endi ko'rindi, do'stlar, mana buni. Voy, qanaqa joyga tushib qoldim? Voy. Voy, mana buni. A, oltinmi? Voy, voy. Voy, mana buni qaranglar. Voy. Voy, mana bu nima narsa, do'stlar? Bu nima, bu yaltirlab bir balo bo'lib yotibdi, tushunmadim, do'stlar. Qanaqa joyga kelib qoldim men? Oh my God. Ana do'stlar, sizlarga sirli makonlar, mana sizlarga mana qanaqadir obsidiandan qurilgan daraxtlarmi, bilmadim. Obunachilar, короче, videoda oxirida вообще zo'r bo'ldi. Ikkinchi qismni olishimni xohlasalaring, 1000 ta like qo'yinglar. Давай, tez obunachilar, tez. Nima bo'pti sizlarga? A, yo'q, suvlar ham shunaqa rangga kirganmi? Suv, da, bo'ldi, suvlar ham shunaqa rangga kirgan. Осуждаю, mana qaranglar. Suvlar ham shunaqa rangda, qoyil-qoyil gap bo'lishi mumkin emas.